Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ma'lumov Ismonov. Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar va albatta mening uyimga xush kelibsizlar. Balkin kimgadir bu rolik qiziq bo'lishi mumkin. Xo'p, o'zimni uyimga 4G signalini kuchaytiradigan qurilma olib keltirdim. Mayli qisqa qilib tushuntirib o'taman. Repeater bu uyga o'rnatiladigan antenna. Bu uy içi de turadı. Bu ise bana repeater. Xullas, maksadımız köçedeki 4G, 3G antenasını kotarıp ve elbette uyga opkiriş maksadı da şu kurulmanı satıp aldım. Uzancı yaxşı bilesler. YouTube'da faaliyet yurguzaman. Şunun için menge 4G uyda içi deyem. Judayam stabilni yaxşı ishlashini xohlayman. Shu uchun mana shu qurilmani sotib olib, bugun xudo xolasa shuni o'rnatamiz. Xo'p, qurilmani o'zi mana bu joyda, mana blok pitanyasi. Xo'p, bu qurilma repeater deyiladi. 3ta to'lqinni, ya'ni xullas 2G, 4G, 3G signallarini qabul qilib, yuzdagi mana bu antenna shlyapka orqali shu antenna orqali yuzga turjini tarqatib beradi. Xullas, agar boshni antennasi uzoqda joylashgan bo'lsa, 5 kilometrmi, 8 kilometrmi shuni to'lqinni kuchaytirib yuzga olib kirib beradi. Mana bu repeater, bu uydagi qo'yadigan antennasi, bu esa mana hozir ko'rsatib o'taman. Tashqariga qo'yadigan antennasi. Hozir mana bitta qo'lda mana xullas bu tashqariga qo'yiladigan antennasi. Mana. Mana shu holatda buni bu ko'chaga qo'yiladi. Mana hozir bu kronshteynlari shu orqali qotirib, tomdagi antennamga yoniga o'rnatib qo'yaman. Agar kabel yetsa albatta. Mana shu antennasi bu ko'chada tashqarida turadi. Albatta antennamiz kabeli agar yetsa tomgacha qulamiz, bo'lmasam ko'chaga chiqib derazam tepasiga drel orqali o'rnatib qo'yamiz tashqi antennani. Kabel chiqadigani tashqariga 10 metr mana. 10 metrli kabeli. I 10 metr uyda ichidagi kabeli. Bu uyga o'rnatiladi. Xullas, repeaterni mana hozir ko'rsataman. Mana bu repeaterimiz. Hozir bu tanesini olamiz. Bu pitanasini oldik. Hozir buni tekshirib ko'ramiz. Razetkaga uladik. Shu holatda mana chiroqlari yondi. Endi hozir xo'p. Tashqariga ulanadigan kabelimiz mana shu BTS deb yozuvi bor, mana shu tarafga ulanadi va uyda ichidagi antennamizga bu tarafdan ulanadi. Mana yozuvi bor joydan. Mobil degan joydan. Bu uy antennasi o'rnatiladi. Xullas, mana 2G, 4G, 3G signallarını yuzga kuchaytirib olib kirib beradigan mana shu qurilma, ya'ni repeater. Ismidan chiqib qayta aytish, repeaterimiz juda ham yaxshi mahsulot. O'zi ko'rinib turibdi, og'ir metal. Bu plastmas emas, metal bilan qoplangan. Juda ham качественный narsa. Bu hali to'g'ri Xitoyda ishlab chiqarilgan, lekin bu sherpatroq narsa mahsulot emas. Mana plombalari, shuruplari, albatta mana kripleniyalari, blok pitani kirish joyi, tashqi va ichki antennaga kirish gnizdolari. Repeaterda o'zi ham juda ham baquvvat
temir metal bilan qoplangan bir mahsulot qurilma. Xo'p, repeaterimizni o'rnatamiz, tomga qo'yamiz. Turji antenna internetlarning tezligini sinaymiz. Albatta, sizlarga buni ham ko'rsatib o'taman. Hozir bo'lmasa tomga chiqib, antennani birinchi o'rnatamiz. Qurilmani ulaymiz va albatta uyga mana shu antennani patologga o'rnatib qo'yib, keyin albatta internet tezliklarini ham sinab ko'ramiz. Buni qo'yishdan maqsad birinchi o'rinda bizga turji internetini uyga olib kirish. Antenna pasayib qoladi. Shuning uchun buni maqsadimiz buni turji internet tezligini uyga olib kirish va stabil ishlash faoliyatini qilmoqchimiz. Xo'p. Endi hozir bo'lmasam, tashqi antennani ko'chaga o'rnatishni boshlaymiz. O'rnatib bo'lgandan keyin men sizlarga albatta tezligini ko'rsatib o'taman va albatta internetga ham juda ham yaxshi ta'siri bor. Internet agar 2 ta 3 ta palochka bo'lsa uy ichida, bu albatta oxirgacha to'ldirib berish bir imkoniyatini beradi. Ya'ni Turji, Uzmobile, Beeline, mana hozir yangi kirib kelgan kompaniya Humans va Ucell. Hop, mana antennamizni o'rnatdik. Hozir tomga o'rnatmadim, hozir sinash uchun. 3-chi etaj balkoniga qo'ydik. Qo'shnimga iltimos qildim. Ro'parada bashna bor. Endi hozir shoxlar bilan ko'rinmayapti, lekin mana shu yerda ham yaxshi ushaydi degan umiddaman. Maniki esa mana 1-chi etajda. Hozir uyga kirib, repeaterni ulab ko'ramiz va albatta sizlarga javobini aytaman. Mana hozir bashna tarafga turib, paraga qaratib qo'ydim. Mana kabelimizni mana forchkadan olib o'tdik. Mana o'zi repeaterni o'zi. Xo'p, ko'chadan kirgani mana bu. Uyga tarqab ketgan kabel mana bu bo'ladi. Mana uyda antennasi. Bu esa ko'chadan kelgan tashqi antennamizning kabeli. Hozir ulab ko'ramiz. Hozir mana kabelini ulaymiz. Chiroqlari yondi. Petani keldi. Mana endi hozir uyda ichida antennani moslaymiz. Hozir vaqtincha mana shunga ilib turamiz. Keyin esa patologga o'rnatib qo'yamiz. Hozir mana repeaterni uladik. Mana hozir antennani ko'rib o'tamiz. Hozir ko'rinyaptimi? Mana turjilarimiz antennasi to'ldi. Hozir men o'chiraman. Yana bir tekshirib ko'ramiz. Mana turjimi to'la. Xo'p, YouTube'ga kiraylik. Bizga nima kerak? YouTube kerak. Mana YouTube'ni tekshirib ko'ramiz. Mana sirasi ochdi. Mana deylik. Mana o'zingiz ko'rib turasizlar, sirasi ochyapti. Bunaqangi imkoniyat oldin yo'q edi. Hozir ham tekshirib ko'ramiz. Yaxshi. Hozir mana o'zimizning kanal tekshirib ko'ramiz. Mana yaxshi, yomon emas. Mana turji antennalarini yana bir bor ko'rsatib o'taman. O'zimizning kanal. Xo'p, mana darvozalar ko'rsatishi. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Mag'lub Ismonov savdo YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videorolikimiz mana. Mana. Yana bir marta tekshiramiz. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Yaxshi. Hozir endi mana antennasini vaqtincha hozir chetga qo'ydim. Antennani yo bu tarafga yoki patologga yoki bilmadim. Ish qilib patologiya lustrani tepasigami chiqib joy topib o'rnatamiz. Qani, hozir endi o'chirib ko'ramiz. Mana uzildi.
Hazır indi. Kursatı bu tamam. Bana antenlerini hazır. Repeater'de üzdük. Bana sırası uca kemiydi. Az yine az yine kütahımız. Bana uca pasayıp gitti. Uzmobile ve Beeline. Bana şu Uzmobile biz uyumuzda pasrağı idi. Nari bana uca 4G'm yok aldı. 3G 4G uca yok aldı. Uzun kurtuluşlar. Hazır ben yine ölüyemem. Birinci. Bana hazır sal çekerek kutamız. Bana. Turji. Bana uzun kurtuluşlar. Turji uca yok aldı. Yüzümüzde. Hazır. Narge antenası. Bana bunu siyem uca pasaydı kurduluyum. Uca bitti gekemeydi. Bana uca ikide gekemeydi. Hazır yine sılardı. Kuzlar yine oldu. Yine ölüyemen. İyi efektini kurasılar. Hazır. Ölüyemez. Uladım. Antenler kurtarıldı. Ha? Hazır. Bunu kuramız. H plus. Üdüçü kuramız. Antenler uca kurtarıldı bana. Hazır Fox. Ana uca 4G. Ana korundu mu yok mu? Ana 4G uca yüge kırık geldi. Hop. Kolumuzdan kegençe. Şunu turup ettik. Repeaterimizi narkı $100 aşağıraq. Eğer kim ki kızıksa yüge 4G yok olsa albette. Eğer başını 5 kilometre 8 kilometre atrafı da olsa albette yüge 4G internet tezligini kılsa boladı. Yana bir testini ham ko'rsatib o'taman. Xullas, repeaterimizni o'rnatdik, mana как положено endi. Mana tomdan kelgan kabel i mana repeaterimiz o'zi tomdan tushgan kabel bu uyga ketgan питание va mana hamma antennalarni ko'rsatib o'tishim mumkin. 2G, 4G va 3G. Mana buni keyin pastdan olib o'tib mana shu joyga qo'ydim mana. Kabelni pastdan olib o'tdim. Eshikni teshib o'tib, gipsokardonni mana shu joyga qo'ydim. Mana ko'rib o'tinglar. Xullas, endi boshqa iloji yo'q edi, shuning uchun mana shu yerga qo'ydim. Xo'p, internet tezligi ham tezladi, 4G antennalar hammasi ko'tarildi. Humans, Beeline, Ucell, xullas, hammasi antennalar tezligi, internet tezligi ham oshdi va antennalarimizni oxirgacha to'lib ko'rsatib, yaxshi bir natijani berdi. Mana shu joyga o'rnatdik. Xo'p, bizning kanalimizdan uzoqlashmanglar, qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar, rahmat.